Agar har bir mu'min musulmonni musulmonlardan tashqarilarni e'tiborga olmasdan mu'min musulmonlarning o'zini ichida ummati Muhammadiyaman deb turib da'vo qilayotganlarni o'zimizni ichimizda qilayotgan har bir gunohimiz uchun agar Alloh bittadan jazo beraman desa ham biz boshimizni ko'tara olmay qolamiz. Bu sinovlar hech narsa bo'lmay qoladi. Yurishlikka ham toqatimiz qolmaydi, gapirishlikka ham toqatimiz qolmaydi. Alloh taolo ko'plarini avf etib, kechirib, yo'q qilib yuborib, ba'zilariga jazo, imtihon, sinov uchun baloni yuborganida dodlab yuboryapmiz. Butun dunyo hozir faryod qilyapti. Musulmon bo'lmagan boshqa din vakillari ham o'z-o'zidan Alloh deb yuborishyapti. Allohning yakka yolg'iz Robbi ekanligini e'tirof etib yuborishyapti. Qo'llaridan hech narsa kelmasdan ojiz ekanliklarini, har qancha rivojlangan ilm ma'rifat bo'yicha dunyoga hozir ustoz bo'lib turgan xalqlar, millatlar, elatlar, yurtlar ham bu balolarning oldida ojiz ekanliklarini tan olishib, dod-faryod qilib yuborishyapti.